Sherzod bugungi ana shu qiyin hamda juda ham muhim bo'lgan g'alaba bilan tabriklaymiz. O'yin haqida dastlab fikrlaringiz. Avvalambor assalomu alaykum. O'yin oldindan qiyin bo'lishini albatta bilgandik. O'yinga yaxshi taktik tarmonlama, hatto buni yaxshi tayyorgarlik ko'rganimiz uchun g'alabaga erishdik deb o'ylayman. Va eng avvalambor muxlislarimiz qo'llab-quvvatlash sababli Xudoga shukr yaxshi natijaga erishdik. Sizni doim asosiy tarkibda ko'rib o'rgangandik, lekin asosiy tarkibda tushunmagan bo'lsangiz, yaxshi o'ynadingiz-ku. Asosiy tarkibda tushunmagan sabab nima edi deb o'ylaysiz? Endi bilmadim, farqi yo'q, asosiydami yo ikkinchi taym tushamizmi? Murabbiy tanlovi imkon asosiysi g'alaba, qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. G'alaba uchun eng muhim. Sherzod, siz Olimpiya terma jamoamizga ham nomzod hisoblanasiz va ertaga asosiy o'yin bor Olimpiadaga chiqish uchun terma komandamizni 23-da, ya'ni Indoneziya bilan. Bu o'yin haqida unda juda ko'p siz do'stlaringiz o'ynaydi. Sizga afsuski bormadingiz, siz ham xohlagandingiz. Ertagali o'yin haqida sizni fikrlaringiz. Avvalambor akalarimizga, do'stlarimizga omad tilab qolaman. Minimum Xudo xohlasa Olimpiyaga yo'llanma, Xudo xohlasa chempion bo'lib qaytishadi. Xalqimizni xursand qilsin inshaalloh. Bugungi o'yindagi atmosfera qanday bo'ldi stadiondagi? Atmosfera gap bo'lishi mumkin emas, har doimgidan a'lo darajada. Aziz muxlislarimizga bag'ishlaymiz shu g'alabalarimizni. Xudo xohlasa minimum zadachani qilib bo'ldik. Xudo xohlasa endi qo'ldan kelgancha chempionlik uchun xudo xohlasa. Saqlab qolish kerak birinchi o'rinda. Rahmat sizga. Rahmat.